Asıllı film mahsulatı. İtalya. Nayren. Ssenariy muallifleri: Dino Mairi, Massimo De Rita, Sergio Carbucci. Rejissor: Sergio Carbucci. Tasvirchi: Marcello Gatti. Rassom: Andrea Crisanti. Bastakor: Lelio Lutazzi. Bolu kaliler, bolu kaliler. Çakkan çakkan çıkabilirler. Tezra, tezra. Bana yakışılıp karaval. Bu kanakı kerti. Yettiliyim mi? Yettilik. Tuz. O, bu seni kırıyor. Yine bir mata korset ha? Ya, başka korset almayayım. Bir mata yine. Bu halde bilip koy. Yine yutkazıp koysan, ben hacathaneye çıkıp gelmem. Geliştik. Geliştik. Hani dikkat kıl. Kolumda üç tekerte durdu. Üçlik, ikilik ve tuz. Kaybırın tanlayacaksın. Tuz ne? Bu sefer yutsa gerek o. Ağzını aç kattır. Aç, dikkat kılıp tuzunu mahkem çilep dur. Ben ise ikilik kertene tezgarı oğurup, astıgı üçliğini koyamam. Hoş, ne madde böyleysen tuz kanı yendi? Melda. Şuna kama. Unda tuzini yaxshilab qarab ol. Yana yutqizdi. Bo'pti, ketdik. Men tez chiqaman. Bo'l, bo'la qol. Madaniyatli odamlar kirishdan avval eshikni taqillatishadi. Lekin sizni ko'rganda xursandman. Sen kimsan o'zi bu yerda nima qilib o'tiribsan? Sen o'ylagan ish qilmoqchiman, ammo bir kishi qiyin ekan. Mana endi ilojini topdim, rahmat oshna. Qayoqqa? Turish darrov. Itlik qilma, itlik qilma. Yaramas ablah meni chuv tushirib ketdi-ya. Nima gap bo'lsa? Kirishdan avval taqillatish kerak. Hamas joyda mı? Shunaqaga o'xshaydi. Lalaymasdan tezroq chiq. Biroz sabr qiling, bekor turganim yo'q-ku axir. Ko'p balaqlama, shunda ham ancha vaqt yo'qotdik. Bo'pti, bo'pti. Meni qayerga dafn etmoqchisiz? Ahmoqona savollaringni yig'ishtirib, tezroq chiqsang-chi, chiqarlaring. Ketdik. Afsus, marhum bilan bir qo'l poker o'ynashga ham qo'ymadingiz. Mana uni ushlada, kiyinib ol. Cho'ntagingda ozgina mayda bor. Rahmat. Sen bilan tanishganimdan juda xursandman. Men esa aksincha jirkanayapman. Qani tush. Qayoqqa? Bu tomonga yurishing kerak. Gapni ochig'i dengiz kasalini ko'tara olmayman. Yordamingiz uchun tashakkur bildiraman. Xayr, omon bo'ling. Shoshma, Galvars.
Seni qamoqdan bemani hazillaringni eshitish uchun qutqarganimiz yo'q. Mayni vachilikni bas qil, aks holda yaxtaga sudrab olib kiramiz. Gapni poskalasini aytgan yaxshi-da, doim. Mana boshqa gap. Xonimlar va janoblar, marhamat qilib pul tikishingiz mumkin. O'yin boshlandi. Diqqat qiling, qizil zero. Siz mabodo uzun ko'ylakdagi bir qizni ko'rmadingizmi? Chehrasidan naq farishtani o'zginasi. Ochig'i bu yerdagi farishtalar. Bo'ptasidan qancha qarzman? Bu yerda bari tekin, yaxta soqibasi mehmon qilyapti. Biron yordam kerak emasmi? Qorajekning stolida bitta bo'sh o'rin bor. Marhamat. Minnatdorman, menga ruletka ma'qulroq. Xonimlar va janoblar, pul tikishingiz mumkin. Pul tikishni to'xtatishingizni so'rayman. Pul tikishni to'xtating. Barcha sonlarga 100 frankdan tikaman, zeroni ham qo'shing. 18 qizil zero. Qizil 18, men yutdim, qoyli. Mana buni omad desa bo'ladi. Men tikandim, kechirasiz. 18 yutdi. Avvaliga boshqasiga tikmoqchi edim, keyin o'ylab qoldim. Ishonasizmi, yutishimni ko'nglim sezgandi-ya. Marhamat qiling, yutib bersangiz. Unutmang, doimo mujoz haq. Mana sizga choy chaqa, rahmat maestro. Bunaqangi omad kamdan-kam bo'ladi. Endi poker o'ynasam ham bo'ladi. Bo'shman. Rahmat. Xo'sh, qani bu yerda qanday o'yinlarni ma'qul ko'rasizlar? Shunchaki qiziq so'rayapman-da. Ma'zurtasiz, qo'lim shunaqa qaltirab turadi. Men pokerdan ham ko'proq kegli o'ynashga o'rganib qolganman. Qani? Ikkinchi stolda karta suzyapti. Menga bitta. Gel, varslar. Kimni olib keldinglar o'zi? Kechirasiz, poyezddan sakragan odamni keltirdim. Lekin bu boshqa odam. Smokingni kiyib oldi, pulam yonida. Nima qilaylik endi? Suvga uloqtirib yuboraylikmi? Yo'q. Yaxtamda shovqin ko'tarilmasin. Uni ko'zdan qochirmanglar. Odamlar tarqagach bir sayratib ko'raylik-chi. Street. Meyitam. Bugun o'zi omadli kun ekan. Avval ruletkada yutdim, endi pokerda qo'lim baland kelyapti. Xullas, 48822 frank yutqazdingiz. 22-tasidan mayli voz kechaman. Men graf Vladiy bo'laman. Pulni istalgan joyda, hatto Depari mehmonxonasida ham olishingiz mumkin. Bahoyat xursandman. Men esa aksincha. Shoshmang, men bilan yana bir qo'l o'ynamaysizmi? Bu oxirgi hal qiluvchi partiya bo'ladi. Bunday taklifdan voz kechish qiyin. Marhamat. Suzaveraymi? Yo'q, bu gal u suzadi. Nazarimda bugun ancha ter to'kdingiz. Endi dam olsangiz ham bo'ladi. Marhamat, chiylang. Sizga ishonaman. Tashakkur.
Yürüş menden. 50 min tiktim. Yaxşı, yürüdüm. Men ham. Pas. Marhamat. Bitti mi? İki de. Menge turdu. Ulardan almıştırış mümkün mü? Albatta. Menge turdu da onayın bir bor. Rahmat. Marhamat. Yürüş kimden? Menden. Yatağı ingizini bari git kemen. Çıktım. Bana. Oça verin. Mende. Tuz poker. Mende ham. Kanı. Solav ko'raylik-chi. 1 2 3 4 5 6 7 8 pulni bo'lishga to'g'ri keladi. Yo'q. O'yinni shu yerda to'xtatamiz. Bu qanaqasi? Maynavochilik qilishni ko'rsatib qo'yamiz. Opkayız basu olayın. Men bir tas dam alıp olay. Menge kara, xom kalla. Sen qamoqdan boshqa odamning o'rniga qochgansan. Qani gapirchi kimsan o'zing? Bu eshelonga qanday qilib tushib qolding? Men bu yerga fransuz hukumatni tiqib qo'ydi. Arzimagan gunohim uchun. Men sotgan 600 yashik import tevasdan peshob hidi kelarmish. G'irt deyman ekan. U haqiqiy peshobni o'zginasi edi. O'lay agar hech nima aralashtirmaganman. Xullas meni firibgarlikda ayblab qamoqqa tiqishdi. U yerda avvalam bo'lganman. U yerdan to'g'ri kayyeniga jo'natib yuborishadi. Undan rasvo joy yo'q. Baxtli bo'lgan yeringa qaytib borma degan dono naql bor. Shuning uchun ham yo'lda qochib qoldim. O'zim italyanman. Ortacha, burnum grekcha, nigohim o'tkir, serhisyot odamman. Biroq men sizga aytsam, alohida belgilarim yo'q edi-yu, ammo mana bu kasofatlar ayni vaqtda meni fe'latvorim Italiya hukumatining fe'latvori bilan chiqish olmasligi sababli ham xorij safardaman. Mendan o'zilmas testlar. Sen o'sha qamoqqa qaytib borishing kerak. Bu nima taklifmi yo taqdid? Nima deb o'ylasang o'ylayver. Biz senga ish taklif etyapmiz. Sizlarga ishongim kelmayapti. Lekin nima qilishim kerak? Savolni men beraman. O'sha qamoqxonada oldin ham bo'lganman deding. U yerdan qanday qilib qochganingni aytib berchi. Nimasini aytay? Aql bovar qilmas voqea. Meni bo'lmam temir panjara bilan o'ralgan edi. Pastda esa liq to'la odam go'yo qachon bu yerdan tuyog'ini shiqlatasan deb so'rashayotgan edi. Ammo avvaliga u yerdan qutulib chiqishga umidim yo'q edi. Lekin ko'rib turibsizki, qochib keta oldim. Ushlang, ushlang uni. Boshini chiqargan zahot yo'q, peshonasidan darcha ochib qo'yaman. Thank you.
Charlotte. Charlotte? Mende bunaqasi yo'q. Yo'q, men ismim shunday. Ha, ajoyib ism ekan. Mamma qaymog'im yomon jaranglamaydi. Ustimdan kulyapsan. Ha. Hali tirhoy ekansan. To'g'ri aytasan. Endi men haqimda gaplashaylik. Yoqimtoygina ekansan. Qayerda tug'ilgansan? Qayerdaligim baribir emasman. Muhimi baxtli yulduz ostida tug'ilgan ekanman. Sendek ofatijonni uchratdim. Bilasanmi, senga bir maslahatim bor. Qimorxonalar, fohishaxonalar senga o'xshash parivoshlarga yarashmaydi. Shunaqa joylardan narroq yur. Seni o'sha oqshom yaxtada ko'rgandim, keyin qayoqadir g'oyib bo'lding. Bugun endi unday qilmasan, ha? Matar. Qurog'im sizda. Graf Vladiye uchun hech nima yo'qmi? Siz Graf Vladiye bo'lasizmi? Hali. Mehmonxonadan telefon qilishuvdi. Turkiya elchisi kutayotgan ekan. Meni elchi kutayotgan bo'lsa-yu, nahotki shpetga kelmaysiz. Graf ekanligingizni bilmadim. Nima bu, ko'smi yo? Azizam, qahvani keyin ichamiz. Elchini kuttirib qo'yish yaxshi emas. Yugurib ketdik. Bu qanaqasi bo'ldi, a? Ma'zur tutasiz. Ma'zur tutarmishman. Hisob-kitobni mehmonxonaga yuboring. Hisob-kitob? Xo'sh, nima bo'pti? Graf o'ziga tegishli hisob-kitoblarni hisoblab yuradi. Ammo lekin bir narsani unutmang. Siz bilan hali alohida hisob-kitobimiz bor. Nima qilyapsan? Silli oyoqlaringiz suqlanib o'tiribman, lekin aslida raqs tushayolarmikan deb kuzatyapman. Olgiday maqtanchoq, o'ziga bino qo'ygan odam ekansan, lekin menga baribir yoqasan. Buni allaqachon tushunganman. Har qalay kimsan o'zi? Nima ish bilan shug'ullanasan? Asosan mehmonxonalarda xonimlarning ko'nglini ovlayman. Yaqin oradagi sen ketdingmi? Nima, xafa bo'ldingmi? Seni uyingga ham borishim mumkin. Menga baribir. Yo'qol ko'zimdan. Qizishma. Balki qaytib kelarman hali. Qayoqqa kelib qolding o'zi? Mehmonxonaga. Boya shuni orzu qilayotganding-ku. Ketavering, kutib o'tirmang. Yo'l kirachi, kim to'laydi? Deponing mehmonxonasi Graf Vladiye. Xonaning narxi agar pasportingiz bo'lsa 100 frank. Pasport bo'lmasa 300 frank. Agar frank bo'lmasa-chi, unda narx qancha? Men bir o'zimga xona olaman. Hisobga qo'shib qo'ying. Muhim voqeani doimo shampan vinosi bilan nishonlash kerak. Sizning yoshingizda esa ichish qoni zarar. Shaharni ulab bering. Ammo shampanni ko'p ichma, miyangga uradi. Bilaman. Jirkanch piyonista. Shampan miyangga urdimi? Sendan javob kutyapman. Javobini aytib o'lganman. Senda ham marazlar bilan birga ishlamayman. Og'zingga qarab gapirishni maslahat beraman. Maslahatingni o'zingga qal. Bugun ko'rsatgan hunarlaring uchun 10 yilga qamoqqa tiqib qo'yishim mumkin. Bokira qizning nomusiga tegmoqchi bo'lding. U ham, qo'shnilari ham guvohlik berishga tayyor. Bu gal avvalgisidan ham puxtaroq ish ko'rganmiz. Binobarin, firib beraman deya xomtama bo'lma. Taklifimga indamay ko'naver. Baribir bizdan qochib qutula olmaysan.
Yo haliyam biron yo'li topilib qolishidan umidvormisan? Ha, biron yo'lning o'zi qolmaganga o'xshaydi. Hammasini boshlagan o'zing ekansan. Demak, buni ham biron chorasini o'ylab qo'ygan tursan axir. Chorasi bor. Gapar. Kayenaga jo'natiluvchi mahbuslar saqlanayotgan turmaga kirib olishing kerak. Yo o'z xohishing bilan, yo meni xohishim bilan. Bu yerda nima ish qilaman? Yana bir bor qo'shni uyushtirasan. Faqat bu gal yolg'iz o'zing emas, yana bir odamni sherik qilib olishingga to'g'ri keladi. Kim ekan u? Filip Bank. Bu nomni hech eshitganmisan? Bank. Bank maestro. Xuddi o'zi. Mashhur odam. Sohamizni chuqur bilimdoni. Tanishuvimizdan xursand bo'lsa kerak, hoynahoy. Juda soz. Bir daqiqa, men hali rozilik berganimcha yo'q. Kechirasiz, mana bu to'pponchani o'qlari boshga tekkach parcha-parcha qilib yuborsa kerak, ha? To'g'ri topding. Bu ish menga yoqdi. Qachon boshlaymiz? Hoziroq. Hoziroq? Yana tezlatish iloji yo'qmi? Bizga shu odamni olib chiqib ber. Faqat yanglishma. Shunda o'zingga yaxshi bo'ladi. U sizlarga nima uchun zarur bo'lib qoldi? Boshqalarning ishiga tumshug'ingni tiqma. Tumshug'ingni tiqmaymiz. Boshimni garovga qo'yganimdan keyin bu birovning ishi bo'larmidi? Xarajatlarni kim ko'taradi? Qamoqdan butun boshli bir odamni, ayniqsa bankga o'xshaganlarni olib chiqish bir dunyo pul turadi. Uni qo'limizga topshirganingdan keyin 40 ming frank olasan. Ketdik. Shoshma, aytchi, ana u qiz ham sizlarga ishlaydimi? Ha, ba'zan. Unga bir gapni aytib qo'ya olmaysanmi? Bemalol. Xo'sh, yoqdimi, hazratim? Ha. Agar tavbamni qabul etsangiz, uni sizga sovg'a qilardim. Hozir ilojim yo'q bo'tam. Qamoqxona ruhoniy simon bechora baxtiqarolarning tavbasini qabul qilgani ko'ngilni ko'targani ketyapman. Yaxshi huzurimga cherkovga kela qol. O'sha yerda gunohingni Parvardigordan so'rab beraman. Bilasizmi, men to'g'ri yo'ldan adashgan bir begunoh qo'ziman. O'z podamga qaytish uchun tezroq tavba qilishim kerak. Ma'qul, bo'tam. Qani, yurchi, gapira qol. Vijdoningni gunohdan forig' et. Bir kuni kupak kunduzi yo'lda qamoqxona ruhoniysini to'xtatdim. Keyin unga qattiq firib berib, butun kiyim-kechagidan ayirdim. Bu ham yetmaganday, mashinasi ham to'xtatdim. Muhimi tavba qilganing. Endi buday gunohga qo'l ura ko'rma. Maslahatimga kirsang kam bo'lmaysan. Uch marta duo o'qib yo'lingda ketaver. Xudo panohida asrasin. Bora qol. Yaxshi, mashinada keta qoling. Shunda tezroq yetib boraman. Salom. Salom. Men mahbuslar tavbasini qabul qilgani keldim. Avvalgi ruhoniy qani? Tazarruh qilib gunohini yuvyapti. U yo'lda yarim yalang'och turibdi. Kun esa juda isqirin. Mana bu o'ramlarda nima bor? Nima bo'lardi? Bechora yetimlarga sovg'a salomda. Mana buni esa saqlab qo'ying. Juda qadimiy soat. Qaytishimda ola ketaman. Mana oling. Ehtiyot bo'ling. Xavotir olmang. Kakuli soat mı deyman? Haa, şuna kayın kukuli edik ki bütün atraf geçtiler. Haa, bu da verin. Thank you.
Men tezda direktor bilan uchrashishim kerak. Kiravering hazratim. Kiring. Rahmat. Kiring. Siz kimsiz? Yangi direktorman. Unda sizningcha men kimman? Buni bila olmadim. Hammaxonaning yangi ruhoniysiman. Sizni ba'zi sirlardan ogoh etib qo'yishim kerak. Kechirasizmi, hech balon tushunmadim. Shu kunlarda qamoqxonangizda mahbuslar qolishga tayyorlanishyapti. Iltimos diqqat bilan eshiting. Bunday bo'lishi mumkin emas. Bu qamoqxonadan hech kim qocha olmagan. Baqirmang. Kim baqiryapti? Xalqalar men emas, siz baqiryapsiz. Yo'q, siz baqiryapsiz. Bitta tinchlaning mana bu nima? Nonushtam. Qancha qal so'ray? Ikkita. Ma'zur tutasiz-u, har qalay o'zi nima gap? 2 yil burun britaniyalik bu yerdan kanalizatsiya quvuri orqali qochib ketgan. Mana bu devorning orqasida shu quvurga kiradigan lahm bor. Men aytgan devor mana shu. Shumi? Hozir ko'ramiz. Hozir yo'qotamiz-da, shunaqangi yo'qotaylikki, yaxshi, sen qila qol, senam. Devorni tezda buzib, tuyni qochinglar. Tezroq. Buzaveringlar, kattaroq ochinglar tuyni uni. Tezroq, aks holda kech bo'ladi. Mana, ko'ryapsizmi? Ko'zlarimga ishonmayapman. Buzaveringlar, men muntayiga yetishim kerak. Oxirigacha businglar, soat necha bo'ldi? Bilmadim, soatim yo'q. Soating bo'lganda necha bo'lardi? Bilmasan. Tezroq, yigitlar, tezroq. Tezroq deyishyapti sizlarga. 9-da. Endi 8-da. Endi 7-da. Endi 6-da. Endi 5-da. Endi 4-da. Endi 3-da. Endi 2-da. Endi 1-da. Bum deng. Bum. Falokat! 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 Direktor, qamoqxonaga kiraverishda portlash ro'y berdi. Mahbuslar boshqa yo'l bilan qochishmoqchi shekilli, tezroq yuring. Siz esa shu yerda qolib qo'riqlab turing. Biror gap bo'lsa xabar qiling. Sen ham o'sha qiyugur. Bir daqiqa hazratim, nihoyat mana endi seni tanib oldim. Sen 2 yil burun qamoqxonadan shu quvur orqali qochib ketgan o'sha ablaqni o'zgarsan. Parvardigor, qochib qolishga madad ber. Hozir seni qutqaraman. Tezroq tur o'rningdan. Men o'sha eshelondagi yigitman. Nima balo, hali ham tanimadingmi? Hech nursan, hech ochib bo'lmayapti-ku. Ahmoq ekansan. Nega? Bu boshqa kalit. Ha, shunaqa degan, shoshmay tur. Balki mana u kalitdir. Sen yaxshiroq bilasan-ku. Bo'la qolsang-chi. O'pkayni bos. Shoshmay bo'ladimi axir? Men esa senga ishonmayman. Shpeta topganga tindi qariyu, tezroq chiq. Avval aytchi, seni kim yubordi? Agar tezroq tashqariga chiqmasang, orqangga tepib bo'lsang olib chiqaman. Bilib qo'y, kezi kelganda zo'rlik ham qila olaman. O'zingizni bosing, hazratim. Mabodo izzat ikram kutadigan bo'lsang, shu bo'lmada chilib ketasan. Seni qutqarish uchun 40,000 frank to'lashga rozi odamlar ham bor ekan. Shunga shukr qil. Seni nima deb atashni ham bilmayman. Xohlagan ichi atay. Bo'pti, yura qol. Tutqilar, mamina. Yetib keldik. Bu yoqqa, tezroq. Mashinaga qara, tezroq yugur. Motorni yurgiz. Ko'p ham asabiylashma, yurgizsang-chi. O'zing yurgizaver. Biz qochyapmizmi yo senga alohida taklif kerakman? O'pkayni bos, hovli qilma. Kim hovli qilyapti? Bo'la qol, tezroq. Namuncha tipirchilisan, men ham chiqib olay. Sigareting bormi? Hozirda. Bu kishiga sigareta ham kerakmi? Tezroq kiyinib ol. To'yga ketayotganing yo'q.
bilirim. Allah kaçan izimiz gelip düşkendir. Ben bari bir bilişim gereği. Seni kim yubardı? Cindirsin barını. Allah kandı ahmalar gürüğü. Onge bir alvastı başlıkladı. Onu dükkanı sen fahşanı uz genesi. Bunu sen gelme kızı var. Bolaligimden şuna kadar kızı kuvucan ben. Bunlar menge Filip Benk'ni kutkarışını buyuruştu. Filip Benk'ni? Ha. Adaşıp sen oğaynı. Men Filip Benk emasman. İyi oğay. Ha. Hafta anı görümge tuzur akaraçı. Benk'ni başarası gibi okşaydı mı? Yok. Demek Filip Benk emasman. Tafsus ki şunday oğaynı. Oh, bak, kandı galiba yerleşip koltuğumuzu. Dişanam şurayken, nak doza hotu kıymasan yaptır azmaz ben. Hani o kelle keserlerge nöme diyeyim ben şimdi, seni kimce tanıştıramam? Bu senin işin. Aa, doğru etesen, 40 bin frank ham kulağını uşak gittin de. Gepin, rast mı? Ben, men bilen bir kamerada oturardı. Onu kayenege yönetişti. Men esa uni o'rniga qochmoqchi bo'ldim. Mehra, birodar. Bu beng deganlarning turq tarovati qanaqa o'zi? Umuman olganda menga o'xshab ketadi. Taxminan shunaqaroq. Yoshchi, yoshi nechida? Taxminan meni yoshimda desa bo'ladi. Hacıda sağız. Onlar aynen bir neymez tahminen onge okşaş adamla alışadı. Ketteyi bulmasa gelişirken uçlaşı var abis. Hoş ne makamak çıksan? Onlar gefirip vermek çıksan. Bu ne kadar işte üstesi falan mısın? Ha zorları zorum ha. Aytmak çıksan ismi ne miydi? Felix. Notanış isim eken. Ha hadi bey doğum çıkadı. Sen de kakuruklarını yoktırmayayım ben. Kopam hınkırla verme açın değil mi? Mabada green print dediğim bu sen nak başarayını uyuyor hemen. Bazım tayfayı doğru kemeken için alışı oturmayımız. Gitti tezra. Ol gibi canını götürdün. Şu işini tezra bitirir seninle kutlayın. Bırpa sabır kıl. Ayçi recen kan değil oza. Sen maşinede oturasan. Onlar o şey denkli koptan beri kormakalar için darra tanımaşları kıyın. Menesi onların yanına var pulunu alaman. Kendisi iş olaklaman. Maşinede yetip gelesen. Sonra ikinem cüften rastlayımız. Gelişti mi? Rejan şu kadar beymani ki, hoşuma bada amalga aşık olsa meni tekişim kançı boladı. Ha, sen yarımını derim ben. Bu adalattan, bu sekire, ya ki 40 faizini koklayacağım, ha? Hoş işlerin kalay. Dostiz maşinada oturdu. Lekin ahvali yomon. Bu nima deganing? Juda afsada holi. Qarib ketgan, uni tanish qiyin. Qamoqda o'tirish rohat emas. U odamlarni o'zgartiradi. Dostiz ham mutlaqo boshqa odamga aylangan. Bu bizni qiziqtirmaydi. Xo'shsiz-chi? Pulni olib keldingizmi? Uni qo'lingizga topshirgandan so'ng pulni berishlar kerak edi. Xotirjam bo'l. Buncha bezovtalanasan. Menmi? Mutlaqo xotirjamman. Ha, bo'sha. Juda soz ketdik. Ortadan. İki oyunuz ortadan kuvvet.
Kurvaqadek bosib ketsang-chi. Nima qilish kerak emas, to'xtang. Nima qilay? Bosaver, axshi. To'xtang, kerak emas. Bo'chinursan, nimasi bu? Tirimisizlar? Bu yoqqa yurmanglar deb qichqirdim-ku axir. O'rgildim sizlardan. Bunga sen aybdorsan. Mashinani ham shunaqa haydaydimi? Galvars. Unda bir tomchi ham benzin qolmagan. Olib ketishimni xohlaysanmi? Sakra tezroq. Ular katerda. Hammas joyda. Ulardan qutuldingmi? Ablah, sotqin. Yaramas maras. Qutqarganimga rahmat desangchi. Felatvoring o'lguday rasvoy ekan. Nihoyatda qiziqqansan. Qiziqolmish. Seni kasinga olib ketishimga oz qoldi. Ozmozi qisqa emas. Ishkal vaziyatdan qanday qutulishini ko'rmoqchi edim. Ana endi seni yaxshi bilib oldim. Hali unchalik emas. Og'aychalish. O'ng mushtim zor. Shunaqami? Mana bu esa chapaqay mush deyiladi. Mana endi xotirjam gaplashib olsak ham bo'ladi. Nima, ikkalamizni xotirjam gaplashib oladigan ishlarimiz bor deb o'ylaysam. Biz birga ishlashimiz mumkin. Sen bilan, ha? Nima qildi? Men seni amalda sinab ko'rdim. Menga har tomonlama mos kelasan. Lekin afsuski sen menga to'g'ri kelmaysan. Nima? Biron bir ishim senga yoqmadimi deyman? Ha, masalan, pulni qanday taqsimlading? Faqat shuma. Ishla. Meni hissam ham olishing mumkin. Qanaqasiga? Bo'lmasa. Sariq chaqaga ham arzimaydi. Bu boyliging. Sen esa laqqa tushib tumshig'ingdan ilini o'tiribsan. Ayyor tulki tumshig'idan ilinadi deganlar rost ekan. Bularning qalbaki, beljuk, bunaqangi ishlarga ustas farang. Butun davlati ham shuni orqasidan o'zi ham yarim dunyoni chuv tushirgan. Bu beljukka faqatgina Filip Bank firib bera olgan deyishadi. Balki shuning uchun ham uni qamoqdan chiqarib olmoqchi bo'lgandir. Yo o'ch olish uchun, yo ben qamoqqa tushishdan oldin uni naqd shuning tagida supurib olib ketgan bolalarni qaytarib olish uchundir. Bu taxminlaring haqiqatga yaqinroq o'xshaydi. Uni o'rniga seni olib chiqqan nafsdaman. U bilan ikkimiz beljukka zo'r nayrang ko'rsatgan. Men ham afsusdaman. Men unga yordam bergan bo'lardim. Yordam? Ha da. Yaxshi aytchi, sen eng usta firibgar bo'lishing uchun uni laqillatib keta olarmiding? Ha. Ajoyib olishuv bo'lardi o'zi ham. Lekin har qalay nima deysan? Ikkovimiz birgalikda ishlay olamizmi? Bo'pti, oldin pandalarini biroz tozalab olsang bo'larmidi? Bunda osoni yo'q. Muxov o'yinini bilarsan, ko'z ochib yumguningcha eng zo'r libosda bo'laman. Menimcha u sizga quyib qo'yganday yaradi. Ha, shu bois ham kostyum uchun katta pul to'layman. Ishim kaltaroqmi? Xizmatingizga tayyorman. Xayrli kun. Eshitishimcha bu yerda eng yaxshi tikuvchilik ustaxonasi bormish. Menga ham kostyum kerak. Faqat tayyorini olaman, tayyorini. Ha. Sizga masala bular nima topilmasa kerak bizda. Nega endi? Ko'rish kerak. Balki birontasini tanlab olarman. Mana bu menga yoqdi. Bichimi jiddiy, salobatli ekan. Eng toza matodan tikilgan bo'lsa kerak. Ha, bo'lmasa ham siz eng qimmatbaho kostyumni tanladingiz.
Narxi meni zarracha qiziqtirmaydi. Kiyib ko'rish uchun qayerga o'tsam bo'ladi? Marhamat, bu yoqqa. Ko'ylak, bo'yinbog', paypoq va ustara bersangiz. Ustara? Ha, soqol olmoqchiman. Erkinlikka chiqish qanday yaxshi, ya? Erkinlikka chiqishding. Jean-Claude, mana bu janobga yordamlashing. Unga ustara keltiring, soqollarni olmoqchilar. Rahmat. Ertaga haydovchim kirib, qolgan narsalarni olib ketadi. Sizga qanday ma'qul bo'lsa shundayda, janob prezident. Xo'sh xizmat. Matolani ko'rmoqchi edim. Marhamat, bemalol qanaqasidan xohlaydilar? Kulrang, qoraroq, biror nima bo'lsa. Tushunarli, lekin kostyum uchmi yo paltokami? Yo, tushunmadingiz. Gap meni xolam haqida ketyapti. Mato unga kerak. Biz faqatgina eng oliy sifat erkaklar libosini tikamiz. Tushunaman, lekin siz meni xolamni tanimaysiz, shoha. Ochiqni aytganda yo'q. U hayotda nimalarni ko'rmadi deysiz. Ko'rmaganlari hali oldinda turibdi. Marhamat, masih. Minnatdorman. Oh, kuranta. Ah, ana uchrashuv, mana uchrashuv. Seni uchrataman deb o'ylamadim. Nihoyat liprozorlikdan qutulib chiqasan-da. Ah, nimasini aytasan? Demak, tuzalib ketibsan-da? Yo'q, meniki tuzalmas dard. Unda seni qanday qilib chiqarib yuborishdi? Qochib ketdim. Qochib ketdim. Darhol uni haydab chiqaringlar. Bu yerga mahok kirganini bilib qolsa, do'koningizni butunlay yopishadi. Hammasi joyida. Lekin ochig'i nihoyatda xursandman. Aytmoqchi, sizga hammasi uchun qancha to'lashim kerak? Hech qancha. Firmamiz bilan sizga sovg'a qiladi. Sizga qaytariqqa tashakkur bildirishga ham hayronman. Aqalli qo'lingizni siqib qo'ying. Yo'q. Qo'lingizni siqib qo'ying. Nima, menga yana kasallikni yuqtirmoqchimisan? Mana o'tib qoling. Men narsalarimni esa yoqib yubora qoling. Hammasi uchun yana bir bor rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'lsinlar. Tug'ilgan kun uchun men sizga shunaqangi bir noyob narsa ko'rsatay. Bunaqasini boshqa hech qayerda ko'rmagansiz. Yagona nusxadagi brilliant. Maqtanyapti demang-ku, haqiqiy javohir. Hammasi brilliant. Ustiga ustak narxi ham qadar qimmat emas. O, meniki narx qiziqtirmaydi. Juda yaxshi-da. Bunday buyumniki narxi past, balanmas. Siz kelmakan? Siz xo'jayimisiz? Ha, nima edi? Bilasizmi, men g'aroyib matolarning katta partiyasi bor joydan kelyapman. Mana bu topdagi matoga Gal shahzodasi Mans nomi berilgan, toza jundan to'qilgan kerakmi? Yo'q, mutlaqo qiziqtirmaydi. Men mana bu janob bilan gaplashyapman. Meniki yarim metr. Meniki sizga sotmaydi. Demaklar sotmayman. Topi bilan ko'taraga sotaman. Qolaversa va'da berib qo'yganman. Yo'q, men hech qanaqa va'da bermayman. Yo'q, qanaqasiki endi siz shu yerda sotuvchimisiz o'zi? Ha, qo'lingizdagi mana u matoq, nima? Bu brilliant. Narx qancha ekan? 100 ming frank. 100 ming frank? Men naq Londondan keltirilgan matoni taklif qilayotgan paytimda 100 minglik alqani to'g'nasiga balo bormi? Balki siz matoning rangi yuzingizga o'xshash ko'kish tusda ekanligini ham inkor etarsiz. Keling, sizga bir o'rab ko'rsatay. To'xta, o'g'lini ushla. Tutinglar. Tutinglarini qaqqochyapsan. Qaqqochyapsan. Ushlaylarini, ushlaylar. Ushlaylar o'rini. Mana to'g'nag'ich, seniki to'g'nag'ichni qutqardim. Siz haqiqiy qahramon ekansiz. Behad xursandman. Sizga o'z minnatdorchiligimni bildirish uchun nima qilsam ekan, a? Taksi chaqir. Meniki o'ylaydi, qo'l singan. O, bu sizmisiz, ser? Marhamat, ichkari kiring. Qo'lingiz qalay? O'y. Hech qisi yo'q. Qanday ko'rgilik? Borib tezroq kana keltir. O'tiring. Danke. Meniki yana sizga keldi. O'sha to'nog'ichni sotib olish uchun. Marhamat. Mana o'sha siz matonat bilan qutqarib qolgan to'nog'ich. Uniki narxi qancha edi? Bilasizmi, umuman men uni 100 mingga sotayotgandim, ammo endi xizmatlaringizni nazarda tutgan holda siz uchun 80 ming. Meniki tashakkur deydi. Hozir chek yozadi.
Açığını aytganda hazır zaman şunaqaki ehtiyot bo'lmay iloj yo'q. Lekin sizga mayli, ishonaman. Sizniki ishonmay to'g'ri qiladi. Hozir hamma o'g'ri, no problem. Meniki haydovchini yuboradi, u sizga pul keltiradi. Endi meniki xotinga xat yozadi. Bir daqiqa serman hamat, balki o'rningizga men yozganim ma'quldir. Meniki minnatdor bo'ladi. Eshitaman. Maşil, xotinim fransuz. Meniki yangi haydovchiga 80 ming frank berib yubor. Meniki sovg'a qilmoqchi. Qoyil. Va oxirida seni o'pib, u yog'i seniki qanday imzo chekadi? Meniki seni sichqon chang. Juda ajoyib, shunday yozamiz seni sichqon chang. Seni sichqon chang Parmenio. Parmenio. Meni ham ismim Parmenio. Sizniki ham Parmenio? Qanday ajoyib tasodif. Ikkita Parmenio. Abdulla. Shu yerdaman bu ano. Ana o'zargarning xotini menga hamma pulni berdi. Avval eriga qo'ng'iroq qilmoqchi edi, lekin telefon ishlamay qoldi. Znapoya tagida ismlarini oldindan uzib qo'ygandim. To'g'ri qiz yo'qolgani haqida gazetalarda yozilgan bo'lsa, endi uni qanday qilib sotamiz? Feliks hech qachon umidsizlikka tushmaydi. Mana bu binoni ko'ryapsanmi? Miyasi yo'q bo'yicha tovlar tiqilib yotibdi. Hozir senga kissadan million o'marish tomoshasini ko'rsataman. Qanday qilib? Uyog'ini ko'rasan. Ish qilib biron landovroq bo'yicha topilsa bo'lgani. Xonimlar va janoblar, marhamat qilib pul tikinglar. O'yin boshlandi. Pul tikishni to'xtating. Ana omad. Biz barcha pulimizni tikdik. Voy, xudoyey. Pulni menga bera qol, bexavotir bo'ladi. Senyora. Mana buni siz tushirib qo'ymadingizmi? Nima? Nimani tushiribdi? Mana bu to'g'nog'ichni. Kassadan pul olayotgan paytingizda tushirib qo'yganga o'xshaysiz. Chiroyli ekan. Lekin bu uni to'g'nog'ichi emas. Bemani gapingni yig'ishtir. Pul olayotganda tushib qolganga o'xshaydi. Topilgani qanday yaxshi bo'ldi-ya. Unga xizmat haqini ber. Kerak emas. Men buni uchun qilganim yo'q. Tentaylik qilmang, qolaversin. Kerak emas, kerak emas. Men halol odamman. Ketdik. Tezroq, tezroq. Rahmat, rahmat. Ey, parvardigor qanday go'zal. Menga qara qachonda beri bunchalik halol bo'lib qolding-a? Menga nima qildi? Inspektor ekologiya, maxsus brigadadan. Biz nima qildik-ki? Bir odam qalbaki pul bilan qo'lga tushdi. Guvoh sifatida yuringlar. Bor yo'g'i 1-2 daqiqa vaqtingizni olaman. Bizni Yo'q, parvardigor. Bizni bunga daxlimiz yo'q. Bizni aralashtirib nima qilasiz? Hozir hammasini aniqlayman. Olega, inspektor, meni aybim yo'q. O'chiraman seni. Bu banknotni unga siz berganmidingiz? Hech narsa bermadim, uni birinchi ko'rishim. Qanaqasiga bermasa qanaqa? Seni ko'rmaganman. Meni ko'rmagan bo'lsang, unda men seni qayerdan taniyman? Bilmadim. Ablah! Erimni nega uryapsiz axir? Xotining ayol kishi, bo'lmasa unga ham ko'rsatib qo'yardi. Jam bo'linglar. Inspektor, bu qanaqasi? Endi meni siz uryapsiz-ku. Kechirasiz. Ularga to'g'nog'ichni topib berganim uchun xizmat haqqi sifatida nega pul berishdi? Shoshma, to'g'nog'ich. Mana shuda. Qanaqa bir ko'raychi? Kecha oqshom yo'qolgan, gazetalarda tilga olingan to'g'nog'ich-ku. O'g'irlik va firibgarlik uchun barchangiz hibsga olindingiz. Qo'llaringizni devorga tirab turing. Men yoningizni tintib chiqaman. Xo'sh, hamyon. Mayda chuydalar. O'g'irlandi. Quroling qayerda? Shoshma, shoshma. Muncha qalbaki pulni qayerdan olding? Ruletkada yutib oldim. Ruletkada yutdim. Qaysi nomerda? 13-da. 3 marta yutdim. 3 martamish. O'chirchagagina. U holda mana bu to'g'nog'ishni ham tovuq tug'ib bergandir, ha? Qani bu yoqqa uzatchi, tezroq bo'l, tort qo'lingni. Bular bizni pulimiz, qalbaki emas. Qalbakimi yo'qmi, u yog'ini ekspertiza aniqlaydi. Qimirlamang. Joyingizdan bir qadam ham siljimang. Serjant, qamoqxona mashinasini chaqiring. Binoni qurshab olish haqidagi buyruqni bekor qilaman. Sen shu yerda qolasan. Men komissariatga qaytishim kerak. Sen esa meni olib borasan. Hamma joyida qotsan. Endi nima qilamiz? Jim.
Tezroq ketinglar. Qochib qollaring, qochib qollaring. Tezroq, tezroq. Nima gap qilyapsan? Senga nima bo'ldi? Nahotki chuv tushib ketishdi. Meni pullarim qani? Pullarimiz qochib ketyapti. Jinirsa. Ketma. Ketma. Himoyasiz qizga zo'rlik qilish ablahlikku. U Filip Benkning qizi. Filip ekanligini ko'p allaqachon tushunganman, ammo lekin farishtadek chehra jinoyatchi bo'lishi. Og'zingga qarab gapir. Bu hech qanaqa jinoyatchi emas. Shunchaki mana shu operatsiyada menga jindek yordamlashib turibdi, tushunarlimi? Bedlukka xizmat qilyapti. Xizmat qilardi. O'shanda ham meni qamoqdan qochishimga yordamlashish uchun. Sen valomat nima deb ketishing mumkindir, ammo menga nayrang ko'rsata olmaysan. Quloq sol. Bu pullar menga daromad keltiradigan bir ishni boshlash uchun kerak. Lekin nega o'zingni mendan qochasan? Qanaqa qimor bo'lsan o'zi? Arzimagan pul evaziga butun umringni mana bu xonimchalar bilan raqs tushib o'tkazmoqchimisan yo bitta partiya o'ynaysan, uni endigina katta qimor boshlanib, ikki barobar pul tikish kerak bo'lgan paytda o'zingni chetga olib qochasan. Shu ham ish bo'ldi-yu, to'g'ri, qo'lingdagi kartalaring kuchli bo'lsa o'ynash oson. Menga o'xshash buyuk qimorvozlar o'yin ustida o'ziga xos nayrang ko'rsatishni afzal biladilar. Buni ma'nosi shuki, qo'lingda ikkita rasvo karta bo'lganda ham barcha kuchli kartalarni yig'ib olgandek o'zingni shu qadar ishonch bilan tutib tikishni oshirib boraverasan ki oxiri sheriging xavotirga tushib hamma kartasini ochib tashlaydi. Mana buni haqiqiy nayrang deydilar. Xo'sh, qanday bo'lishamiz? Rasman kelishamiz. Bu nima deganing? Katta o'yin oxiriga yetganda ikkimizdan birimiz ikkinchimizni laqillatib ketishi mumkin. Qiziq, kim kimni laqillatar ekan? Butun mamlakatdan velosipedda aylanib chiqish niyating bor ekan, Tour de France da qatnashimiz mumkin edi. Meni qayerga olib ketyapsan o'zi? Hozir joyga tegib ketdi-ku, yuraverish. Mana yetib keldik. Ko'ryapsanmi? Mana shu joylarning bari bizniki. Men uni sotib oldim. Katta o'yinni biz shu yerdan boshlaymiz. Xuddi mana shu joydan. Hazirini qo'y, haqiqiy joyini ko'rsat. Mana shuda. Nima, mana shu tashlandiqni chindan ham sotib oldim demoqchimisan? Mana shu tashlandiqdan juda katta boylik olaman. Qurbaqalardan konserv ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchidirsan. Balki bu yerda neft bordir, ha? Neft yo'q. Oltinchi? Oltin ham yo'q. Operatsiya natijasida har birimiz mo'may daromad olmoqchi edik. Endi menga tushuntirib berchi, qaysi jinurib bo'shqarlashib qolding o'zi? Qimorboz o'yin qilayotganda yonda qancha mablag'i borligi bilan ishi bo'lmaydi. Eng muhimi puli ko'pligiga boshqalarni ishontira bilish. Tushunarli. Nibelunglar haqida hech eshitganmisan? Ularning orasida ajoyib jangchilar, dengizchilar, rassomlar bor edi va hammalari nihoyatda boy bo'lishgan. Xullas, bundan 100 yil muqaddam navbatdagi yurishlarning birida ular anavi tog'larga yetib kelishgan va hunnariga davon orqali oshib o'tishgan. Ana shunda Nibelunglar ko'z o'ngida mana shu ajoyib vodiy namoyon bo'lgan. Ular marhumlarni ana shu yerda dafn etishgan. Hozir mana shu vodiy ostida, mana shu botqoqlik tubida xazinaga liq to'la ulkan qabriston yastanib yotibdi. Shoshma, shu yerda yer ostida son sanoqsiz Nibelunglar va ularning xazinasi bor deysanmi? U holda biz chindan ham juda katta boylikni qo'lga kiritamiz-ku. Endi boymiz. Yo'q, bu faqat nayrang xolos, lekin unga mana sen ham ishonding-ku. Boshqalarni nayrangingga ishontirish uchun unga avvalo o'zing ishonishing kerak. To'xta, qayoqqa ketyapsan? Yo'q, daf bo'l ko'sindan. Meni tinch qo'y. Qara, kimlar kelyapti? Salom, hojiya.
ular o'yinimizda yordam berishadi. Salom yigitlar. Xo'jayim. Bu telbalikka hech kim ishonmaydi. Odamlar aql bovar qilmas narsaga osonroq ishonishadi, to'g'ri emasmi? To'g'ri. Suvga yaqin joydan kovlash xavf ekan, bu xavfli-ku. Sabab bor, ko'rasan. Agar beng biron narsaga qo'l ursa, demak besabab emas. To'g'ri, safsata. Bu tuzog'inga qaysi ahmoq ilinadi deysan? Balki beljuk ilinib qolar. Beljuk? Ha. Bu yurt qishni aldash fikri xayolingga qayerdan keldi? Avvallari ham aldaganman. Rostda gapga. Avvallari ham aldagan, keyin esa qamoqqa tushgan. Buni sen rostmi, ha? Rost. Yana buni urinib ko'rmoqchimisan? Bu bilan o'zimizning hisob kitobimiz bor. Axir biz sheriklarmiz-ku. Shular. Qaraylar, kelyotgan kim bo'ldi? Salom qizaloq. Yaxshimisiz? Ishlar qalay? Yaxshi. Buyumlar mashinaning yukxonasida. Yaxshi. Lekin ular hamma narsani ko'rgazma ochilguncha muzeyga qaytarish kerakligini tayinlashdi. Juda soz. Salom. Bularning qayoqqa ketganini ko'ryapsanmi? To'g'nog'ich hammi? Ishchilarga haq to'lash kerak edi. Ko'rib turibman, ota-bola xayriya ishlariga berilib ketibsizlar. Bundan daromad oladi. Eng kamida 100 million frank. Bu telbalikka barham bermasak, umrimiz qamoqda o'tadi. Dadayning shaxsiy manfaatlari deb hammamizni Kayenaga jo'natishadi. Eshitdingmi, Mishel? Hozirgi yoshlar daholarini tan olgisi kelmaydi. Hasad qiladi. Arxeologlarni ajoyib topilmasi, maxsus son, maxsus kechki son. Arxeologlar muhim yangilik ochdi. Eng so'nggi xabar, eng so'nggi xabar. Yigitcha. Rahmat, Mishel. Maxsus son, eng so'nggi xabar. Barakalla. Jean-Pierre, otangga aytib qo'y, bu soxta gazetani juda boplab chiqaribdi. Sarlavha ham ajoyib. Aql bovar qilmaydi. Ha, zo'r. Mana bu maqolani o'qib ko'ring. Soat 5 da esa radiodan professor Kunstning chiqishi berilar ekan. Ular kemaga chiqyapti. Radioni yoqishgan zahoti efirga chiqamiz. Boshladik. Men kim? Musiqali dasturimiz professor Kunstning chiqishidan keyin davom ettiriladi. Men Nibulunglar qiroli buyuk Zigfrid qabri topilgan to'g'risida gazetada e'lon qilingan xabar yuzasidan tinglovchilarni xotirjam qilmoqchiman. Bu xabar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Hozircha biz hali hech nimani tasdiqlay olmaymiz. Faqat shunisi aniqki, ayrim buyumlargina qo'limizga yetib keldi. Bular esa Zigfridning afsonaviy qabri mavjudligi ehtimolidan dalolat beradi. Biz hozirda ehtiyotlab saqlanayotgan qadimiy buyumlar shubhali savdogarlar qo'liga qanday qilib tushib qolganini oydinlashtiryapmiz. Yaqin kunlarda bu ajoyib arxeologik kashfiyotni kengroq yoritish umididamiz. Nibelunglar qadimiy xalq bo'lib, marhumlarni dafn etishga katta ahamiyat bergani ma'lum. Marhumlarni ularga tegishli barcha qurollar va boyliklar bilan birga dafn etishgan. Shu sabab topilgan qabrning bahosi ko'tarilishi shubhasiz. Uning qiymati qancha o'zi? Sharlotta. Mana endi xonimlar va janoblar, biz musiqa dasturimizga qaytamiz. Seni nima uchun urdi? Hammasini rasvo qilishinga sal qoldi. Nimasi rasvo bo'ladi? Tavakkul qilayotgan odam men bo'lsam, sen esa ishlash o'rniga buyruq berishdan bo'shamaysan. Men nima qilayotganimni o'zim bilaman. Senga esa maslahatim, nima desam shuni qil, sigaretingdan ber. Sigaret yo'q. Nega? Soliq qizlar. Sen qizingni bu ishga aralashtirma. Mehroyim qiz, bu qalbaki bosh qo'shmay chekkaga chiq. Birga ketamiz, ma'qulmi? Rozimisan? Roziman. Faqat keyinroq. Bu ishlar otam uchun juda muhim. Men uni tashlab keta olmayman. Xo'sh, biror qaror keldingmi? Ketasanmi yo qolasanmi? Qolaman. Lekin shuni unutma, firib berishni men ham bilaman. Sendan ham tozaroq ishlayman. Thank you.
bo'limda ishlayotgan ekspert o'zimizni odam. Nima ish bilan keluvding? Ben qayerga yashirganini men bilaman. O'zim ham yaxshi bilaman. Lekin u qanday o'yin boshlaganini bilmaysan-da. Xo'sh, qanday o'yin? Yo'q, ro'yxatda bir nima yoki u aqldan o'zgan. Salkam 1000 yillik qandaydir qabrlar haqida safsata so'radim. Bu qabrlar oltin buyumlarga to'la emish va ana shundan boyib ketmoqchi. Ochiqroq gapir. Aniqini o'zim ham bilmayman. Biror nimani bilishga urinib ko'rdim, lekin u hammasini sir tutyapti. Bor yo'g'i butun mablag'ini ana shu yerni sotib olishga sarflaganini bilaman xolos. Mablag'ini sarflaganmish, meni pullarimni sovurgan. Endi nima farqi bor? Hammasi havoga sovurdi deydi. U qandaydir sasi botqalini sotib olgan. Qurbaqalarga liq to'la bu joyni barboy hidiga turib bo'lmaydi. U esa yer osti ana bu nima edi? Mikropol bor deb sayragani sayragan. Nekropol. Nekropol. O'sha qabrga shunday deb nom qo'yib olgan. O'sha botqonni ko'rdingmi? Ko'shga ko'rdim. Hamma yoq qazib tashlangan. Mutaxassislar bo'lsa ham maylidi, qandaydir to'rtta daydi qazib yotibdi. Ertami endi bularni barq qulab tushib boshlaridan ayrilishdi. Aniq. Ularga shunaqa dedim. Keyin meni bu taxmasiga aralashtirma dedim. Mana buni qara. U meni aldab hisob kitob qilish o'rniga qandaydir mis tangalarni o'tkazdi. Bular nebelunglar tangasi-ku. Juda yaxshi saqlangan. Haqiqatan noyob boy. Rostami? Ha, ularning har biri kamida 20 ming frank turadi. Bank qayerda? Demak, soxtamas, ha? Qaydaligini aytsam, qancha berasan? Bu yerdan sog'omon chiqib ketishing va yana hamisha yonimda bo'lishingga imkon beraman. Meni 100 ming frank va sendan uzoqroqda yurish ko'proq qiziqtiradi. Surbet. Mana, kelishmam oldik. Sen menga bankni yoshligini eslatyapsan. Jinursin, seni mayli shartlaringga roziman. Biroq aytib qo'yay, bu gal nihoyatda xavfli o'yin bo'ladi. Alo. Alo, Rolls-Royce'ni tayyorlang. Professor, siz men bilan birga yuring. Mana senga, bir paytlar menga elakishganing uchun. Mana bunisi esa ajrashganimiz uchun. Keyin seni izlab ketkazgan vaqtim uchun. Bunisi qorayni ko'rsatganing uchun, meni shilib ketganing uchun. Bas, yetar. Davom etaversin, xalaqit bermang. Sen meni mana bu mahluqqa qanchaga sotding? Endi yonida jazmon bo'lib yuribsanmi? Senga bu yerda nima kerak? Birlandaringmi? Ularni nima qilganimni aytaymi senga? Mana shu yerni sotib olish uchun pulladim ularni. Bu yerda sen butun umr orzu qilgan xazina ko'milib yotibdi. Endi tushundingmi? Agar shu safsatang haqiqat bo'lib chiqsa, nima qilishni o'zim bilaman. Yuring professor, ko'raylikchi. Professor, shoshmang. Men sizga bir narsa ko'rsatmoqchiman. Mana bu xaritani izlanishlarim natijasida tuzib chiqqanman. Vaqtni o'tkazmaylik, hammasini o'zim ko'rmoqchiman. Ehtiyot bo'l, hammasi yolg'on bo'lmasin tag'in. Ketdik. Tuzoqqa tushdi shekilli. Hali hammasi dadali bo'lishi ham mumkin. Ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'ling, professor. Asta-sekin qadam tashlang. O, qanday ajoyib mahobat. Aql bovar qilmaydi, g'aroyib. Buni men topdim. Bunaqasini hali hech qayerda ko'rmaganman. Men topdim buni. Yana fonus keltiringlar, yorug'lik ko'proq bo'lsin. Men boylik topdim, Charlotta. Charlotta, nihoyat biz boymiz. Dadajon, shunday baxtlimanki. Men haq edim, qizalog'im. Qosh qalay beldiyuk, har qalay hayotda adolat bor ekan-ku. Qancha yillar o'zimni o'tga cho'qqa urdim, mana natijasi. Marhamat qilib menga yordam bervoring. Bir ko'raychi uni, ko'rgim kelyapti. Men ham ko'rmoqchiman. Ochinglar endi, ochinglar tezroq. Nima qilib turibsizlar, ochmaysizmi? Iltimos, ehtiyot bo'ling. Sekinroq ochinglar. Sindirib qo'ymanglar tag'in. Tangalar yaxshi saqlangan. Ular juda ajoyib holatda. Bunga aql bovar qilmaydi. Ular bebaho.
karaylar. Mana bu büyük Siegfried dubulgası. İşançın kavramı mı? Ha, yok. Bu büyük kralın yakınlarından bulgen kandaydır bir amaldarının kabrı. Ha, şuna kaygı okşaydı. Profesör, şu gepleriniz geç ansa boladı mı? Ha. Profesör Haq, bu divar ortada bundan ham bebahoroq yana boshqa xazinalar bo'lishi kerak. Men buni bilaman, sezib turibman. Bo'pti, tekshirib ko'ramiz. Hoy yigitlar, olg'a, devorni buzinglar. Tezroq bo'linglar. Sharlotta, meni mazam qochyapti. Suv keltiringlar, tezroq. Yuqoridagilar, bek namozasi qochdi, tezroq suv keltiringlar. Vaqt bo'ldi, nasosi tushur. Ehtiyot bo'l, hozir hammasi qulaydi. Bu nimasi? Ey xudo. Ketinglar, hamma tezroq ketsin. Tezroq, bildik qani. Hammamiz xalos bo'lamiz. Dadajon. Tezroq chiq, unga yordamlashaman. Hali ko'p o'tirmoqchimisan bu yerda? Tezroq chiq. Hozir devor qulaydi. Hamma tezroq ketsin. Qalay, tomoshamiz zo'r o'tdimi? Qoy. Men ichimda kulaverib yorilib ketay dedim. Yor, yuraver, to'xtama. Menga qara, Bank. Bu ishni oxiriga yetkazish uchun bir dunyo pul kerak, shunday emasmi? Sen esa cho'ntaging ko'tarmaydi. Men sherik topaman. Bu yerni meni brilliantlarim hisobidan sotib olgansan, ya'ni yer senga emas, menga tegishli. Ha, shartnoma meni nomimda. Demak, xo'jayin ham o'zim. Shartnomani bekor qilish mumkin. Yo'q, Beldyuk, bundan naf chiqmaydi. Shuning uchun yaxshilikcha kelishib olaylik. Bu holda qancha so'raysan, ayt. Ko'p so'ramayman. Yerni narxi ancha qimmatroq, 100 millionni cho'zib qo'yda, unga egalik qilaver. Bor yo'g'i shumi? Past ketmadingmi? Bo'lsa bordir, lekin aminmanki, bu yerdan ancha katta boylik undira olasan. Buning ustiga mashhur bo'lib ketishing tayin, Beljuk, Nibelunglar xazinasining yakka-yagona sohibasi. Muzeylar, kolleksionerlar yalinib kelishadi. Bu ulkan imkoniyat oyog'ing ostida. Foydalanishni o'ylab ko'r. Hammasidan ham sen doim orzu qilgan mavqe, halol ayol degan obro'ga erishasan. Ketdik. Sen bo'lsan. Lekin senga aytildi yo'qol deb. Saqlab qo'yganmiding? Ochig'in tan olaver. Bel, hayotingdagi eng yaxshi davring men bilan o'tdi. Ammo sen maraz uni toptashga ulgurding. Men buni unuta olmayman. Meni kechir, lekin jinday umid ber. Meni kechirishing uchun tiz cho'kib uzr so'rashga tayyorman. Bel, ablah ekanligimni o'zim bilaman. Faqat bir iltimosim, o'tmishni unut. Kel, hammasini yangitdan boshlaymiz. Bu yer seniki ekanligini nima bilan isbotlaysan? Yerning hujjatlari qani? Qayerda bo'lardi, seyfda. Seyf esa sizlar ko'p yillardan beri nazorat qiladigan banklardan birida. Seyfni kalit qayerda? Ana kalit. Ko'ryapsanmi? Ko'p yillardan beri shu yerda turardi. Notarius kelganda kutib turibdi. Ocha qol. Sen xavotirlanma, Bel. Bu gal firib berish niyatim yo'q. Bemalol imzo chekaver.
Yuring professor. Sen qayoqqa? Zarur ishim bor edi. Ayni o'yin qizigan paytda qochib qolish odating bor ekan. Men tomosha yakunini tayyorlash uchun ketishim kerak. Otam barcha tomoshani nima uchun boshlaganlarini bilasanmi? Hibsga olishlardan avval u qimmatbaho toshlarni shu qutichiga yashirgan edi. Shuni qo'lga kiritmoqchi xolos. Shunaqami? Demak, bu tomoshadan butunlay boshqa maqsadni ko'zlagan ekanda. Nibelunglar tarixi, Zigfridning qabri hammasi faqat shuning uchun ekanda. Yo, azlarim, bu spektakl bunchalik oson tugamaydi. Agar yolg'onni haqiqatga aylantira olmasam, qanaqa narang bo'lsa bo'ldim o'zi. Buni iloji yo'q. Hatto otamni ham qo'lidan kelmaydi bu ish. Meni qo'limdan keladi. Chunki yo'qni yondirish meni kasbi qoram. Bu kemada 100 million frank yotibdi. Uni qo'lga kiritish uchun men har narsaga tayyorman. O'zingni bos, Feliks. Bu yaxtadan sog'omon keta olmaysan. Biz qimmatbaho toshlarni qo'lga kiritdik, yo bu ham kammi? Otam bularni yarmini senga beradi. Bilasanmi, farishtam, sen sevib qolganim rost. Lekin baribir o'yinni qoq o'rtasida tashlab keta olmayman. Narang bo'lsa narangda. Ish bitdi. Ortga yo'l yo'q, imzo chekaver. Qachonlardir sen bilan ikkimiz ishimizni yashil stol ustida yakunlab, bog'rimizni kartaga tikardik. Ha, u zamonlar o'tib ketdi. Lekin bizga qadirdon ruletka hozir ham bor. Agar xohlasang, Bill, men hammasini o'yinga tikishga tayyorman. Men ham yerni pulga qarshi tikaman. Ma'qul. Yo'q, shoshma. Sen emas. Lekin sen ham emas. Tanla rangingni. Qora. Men qizilni yoqtiraman. Bir daqiqa. O'yiningizni to'xtatishga to'g'ri keladi. Senga nima kerak? Bu ishni senga daxli yo'q. Siz meni pullarimni tikib o'ynayapsiz. Hayda, bu jin urg'urni. Nima balo, bu yerda choychaqayni unutib qoldirdingmi? Unutganim yo'q. Hali yana ulushim bor. Lekin sheriging ekanligimni unutib qo'ygan ko'rinasan. Xo'sh, maqsading nima? Maqsad shuki, uning pullarida meni ham haqqim bor. Tupurunga bel, o'yindan qolmaylik. Bugun omadim kelyapti. Ha, seni bilmadim-ku, ammo qizingdan omad yuz o'girdi. Nima? Charlottani bunga nima daxli bor? Gapir. Qayna bos, qari tonka. Aks holda qizingni boshqa hech qachon ko'ra olmaysan. Charlotta meni qo'limda. Meni barcha shartlarimni qabul qilgandan keyin uni ko'ra olasan. Gaplarimga tushundingmi? Charlotta. Qizalog'im, qayerdasan? Charlotta. Charlotta. Sen meni eng nozik joyimga zarba berding. Lekin bilib qo'y, ehtiyot bo'l. Seni o'z qo'llarim bilan bo'g'ib o'ldirmasammi? Ma, ola qol shu la'nati pullarni. Bel. Yer seniki. Men imzo chekaman. Shoshma, maestro. Meni hayron qoldiryapsan. Esan kiraganingdan tentaklik qilib qo'yishingga oz qoldi. Men bu yerdan qo'njimda pul bilan sog' omon chiqib ketishim kerak. Buning uchun menga qayg' berishsin. Xavfsiz joyga yetib borgandan so'ng senga sim qoqaman. Ana o'shanda imzo chekasan. Ishonma, bank nayrang ko'rsatyapti. Uni suvga uloqtirib yuboringlar. Shoshmanglar, unga tegmanglar. Qizimning hayoti xavf ostida axir. Bel. Iltimos qilaman. Pulni unga ber. Yo'q. Bel, o'tinib so'rayman. Yolvoraman. Bu shunchaki rasmiyatchilik-ku. Chunki yer baribir seniki. Farzandimni asrab qolishiga yordam ber. Bel, o'tinib so'rayman.
O'tinib so'rayman, yordam ber. İltimos. Ketaversin. Unga qayiq beringlar. Shoshma. Do'zaxga bo'lsa ham ortingdan boraman, ablah. Lekin seni topmay qo'ymayman. Va'dani ustidan chiqolmaysan. Qizilga qo'yasanmi, qorasiga qo'yasanmi, baribir zero yutadi. Shubhayat kecha hech kim menga firib bera olmagan. Farhamat. Hozir biz shamoldek uchib ketamiz. Bugun sen bilan juda muloyim bo'lishga harakat qilaman. Rahmat. Niqobing ikkaligini allaqachon sezganman, lekin nimagadir ko'pincha lutti bo'lsa niqobda yurasan. Xo'sh, ahvolingiz qalay? Unga viski beringlar. Minnatdorman. Mana seni qayg'ing. Kechdaman. Ey, Benk. Seni. Alo, dadajon. Bu men Charlottaman. Alo, qizalog'im. Nima demoqchi eding? Ish bitdi. Bemalol imzo chekavering. Nimaga imzo chekaman? Bizning shartnomamizga, Benk. Alo, politsiya. Qamoqdan qochgan, politsiya qidirayotgan mashhur firibgar Filip Belk Beljukning yaxtasida yashirinib yotibdi. Shoshilinglar, qaytaraman. Belkni Beljukning yaxtasidan topasizlar. Qani? Qayiq qochishga yo'l bermanglar, senisi men bilan tezroq. To'xta! To'xta! Tezroq, tezroq. Jinnisi. Otdan yuringlar, yetib olinglar. Ehtiyot bo'linglar, qochib ketmasin. Xavotirlanma, yigitlarimdan qochib qutila olmaydi. Feliks, bu yoqqa, bu yoqqa. Hey, Feliks ishni ko'zini biladi. Qanday dahshatli o'liq. Bel, politsiya. Jinoyat qidiruv politsiyasidanman. Bu yerda bank yashinayotganini xabar qilishdi. Qo'lga olinglar uni. Bir daqiqa, inspektor. Bank. Qasam ichamanki, men xabar berganim yo'q. Aksincha yana sen bilan birga bo'lishni istayman. Yordam berish qo'limdan keladi, ketma. Bilasanmi nima? Gapir. Ular bilan ketganim ma'qul. Yo'qol, daf bo'l, la'nati ofsar chol. Qolgan umringni qamoqda o'tkazasan. Seni qutqarmoqchi bo'lganimni eslarsan o'shanda. Chao!
Yordamga muhtoj emasman. Mashinagacha o'zim boraman. Komissar bir daqiqaga. Inspektor Vladiya, bizga mahbusni olish buyurilgan. Sizga esa Belgi xonimdan jinoyatchining yaxtasiga qanday kelib qolganini, umuman bu ishning barcha tafsilotini aniqlash topshirilgan. Ha, ketdik. Men sizni komissariatda kutaman. Axborotnoma yozishim kerak. Xo'sh, ben qalay, senga yoqdimi? Ana bu laqmalar qarmoqqa ilinib o'tirishdi. Politsiyaga kim qo'ng'iroq qilishi mumkin-a? Xoyna-xoy ana bu dovdir ochlangdir-da. Faqat utunga bir narsani hisobga olmabdi. Bu yuk bank nayrang boshlaganda hamma narsani miridan sirigacha hisoblab qo'yadi. Yo'q, bu gal unday bo'lmadi. Nima demoqchisan? Orqangga bir qara, bizni kim quvib kelyapti? Uchur, jinursin. Shu yetmay turuvdi. Men chetdaman, Bank. Michel. Ularni bir yo'li qilishga urinib ko'ramiz. Qana chiq. Chiq. Chiq deyman. Aha, senga nima bo'ldi? Shu yoshingda qo'g'ichoq o'ynashga yarashmaydi. Namuncha angrayib qolmasang, ha? Narangni hammangdan ham qotirib qo'yaman, degandim-ku. Narang deysanmi? Sen nega tiriysan? Tirildim-da. Beshta manekenni olib, beshta mototsiklga mindirdim-da, o'zim 6-chiga o'tirdim. Qani ketdik dedim. Mana yetib keldik. Hammasi juda oson. Demak, bu nayrangingdan biri degan hali ajalga ham firib beribsan-da. Ha, indamay o'lib ketaveradigan ahvollardan emasman. Qayoq bilan omborga borib urilgandan keyin narigi tomonga chiqib ketdim. U yerda qola olmasdim-ku axir. Portlash. Ha, uni o'zim uyushtirdim. Meni pullarimchi, ayt, pullarni qayerga gumdan qilding? Menda pul yo'q. La'nati tullak, pullarim qani, qaytarib bermasang seni burda-burda qilaman. Hozir burdalab tashlayman. Puling menda emas, Charlottaga berganman. Nima? Nimaga Charlottaga? Axir bo'lajak xotinimga ishonmay o'limmanmi? Nima qilib cho'zilib yotibsizlar? Axir vaqt tig'iz-ku. Qaranglar, biz tomon kim kelyapti? Juftakni rostlash kerak. Tezroq. Yana ham tezroq. Ana ular, tezroq yur, tezroq. O'q uzinglar, otsangiz-chi. Qo'sh qalay uyushtiribmiz, ha? Sen esa mana u parvozni ko'rmaysanmi, qoyilmisan? Ey, qalaysan? Boplab firib berdikmi? Seni yerni tagidan bo'lsa ham topaman, Bank. Qasos olaman sendan. Bunaqasi kech kutmaganmiding? Gap yo'q, taslimman. Lekin pul qani? Orqada dada. Mana. Qayerda? Uchib ketyapti. Ushlanglar uni. Ushlanglar. Pullarimiz ko'kka uchdi. Shuncha buringandiga, ish xamirdan qil sug'organday ketayotgandi-ya. Oxiri voy bo'ladi deb o'ylamagandim. Thank you.
Tort çıkıyın o. Boğulup çıkışken hem kıyım bu geldi. Tezrak, tezrak.